Sami kanalındaki aziz dostlar, Tarım Navası programımız arqılıq yeni sizler üçün xizmeti bulğanlıqından kolumu fırsatdan Didar Ganimet mən programda yasetsi Mayra Qurban. Körü atın onlaşın dönkünek ben texnik çekik şirketi, körgü media işkansı tarqatqan Şinjan Sarayıma işmek münazlı çekik şirketi tajdalıqıdaki Tarım Navası programımızı. Biz programımızda Musa'nın teklif qan alaydı aziz bir günümüz bolsa. Oy bu men sizlarni tunishtirib qo'yib, o'zinglar tunishtirib, sahnimizga texim bir shoq bizning qo'shib aytdinglar. Ha, shu. Mayra, qanday qilib biz hamda kasb shu bo'lgan ekan. Men so'ringa bir boshqa ishlar chiqildib shunday qildik-ku. Ma'lumot davatdinglar. Men seni chiqib bo'lgan ekan, barimiz ey xotirjam bo'ling. Kunda to'yga berib, kulib qoldik. odat o'qiblar. To'lim bir yaxshi boshlanish bo'ldi. Buldu aldı bilenmiş programımızda başlaştığın avval, söktüğümüzde başlaştığın avvalmış. Ekran aldıdaki dostlarımızga salmanların bir yolu itemsizler. Salam ekran aldıdaki körülmeler, hürmetlik ustazlar, şundakla arkadaşlar hizmet katkan barca dostlar. Hemenlarınki şu altın vaxtınlar hayırlık olsun. Ben müzikler dostumla Abdursul Tunyaz'ın hemenlarına salam. Salam ekran aldıdaki körermen dostlar, hemenlarning shu vaqt xayrli bo'lsin. Men do'stinglar Naqshchi Amirjon Qosimdan hemenlar o'tib salam. Xo'sh, programmamiz nayt yaxshi boshlab oldik. Nayt sho'x bir kayfiyatda programmamizning ichiga qadam qo'ydik. Abdursul sizdan so'rab baqsam, sizningki shu naqsh muzikani yaxshi ko'rib, naqsh muzika qiziqib, shu sohaga kirishingizda uyingizdagilarning ota-onalaringizningki sababi turtki bo'lganmi va yoki boshqa bir o'zingizning qiziqish sababli shu sohaga kirib qolganmi? Dadam bilan opamningki ta'sir bilan shu naqshchi muzika bo'lib qoldim. Men oila cho'ng bo'lsam, dadam ravab chalganda, ravab ney qatorliq muzikalarni undan chalganda o'zi yaxshi ko'rgan paytlarga 4-5 paytlar chalganda. Opam naqsh o'qib ketganda o'sha vaqtlarda, kichik vaqtlarda. Keyin shularning ta'siri bilan naqshchi muzika bo'lib qoldim. Abdursul, shu naqsha san'at muzika deb o'tsak, buningkilik doirasi pek kangchu. Masalan, müzik ishlaydiganlar san'at turi kirdi, naqsh aytadiganlar shu san'at sohasiga kirdi. Endi sizlar shu san'atningki qaysi turi bilan shug'ullansizlar, balki shu ekran oldidagi do'stlarimizning ko'pinchisi bilmasligi mumkin. Hozir shu shug'ullanayotgan shu ishlaringiz to'g'risida shu ekran oldidagi do'stlar bilan bir o'rtoqlashib baqamdiq. Bo'ldi. Bizning hozir qilayotgan bizning bu turimiz bo'lsa naq maydon muzika turi kirdi hamda. Ya'ni chiqarsangiz hamda CD qilib chiqarib, birinchi chiqargan. Hozir hamda shu to'g'ri dunyosi hozir shu qanday taraqqiyotgan mezgillardimi? Shu do'yin orqali, Vanyus orqali nurg'un tarqatishda. Bunday aytganda, bu naq maydon muzika chelish qiyin bir ish bu. Kechini kunduz ulab, hatto kunda 6-7 soat mashqni, az bo'lgan 6-7 soat mashqni qildim menga vaqtimda. Andikin hujur chiqilgan narsa. Ba'zanlar o'ylaydi, "Hey, muzikani bir ikki oy chalsam o'rganamanmi?" Tutdan chapaqay deganda bir 4 kun siz bir mashq qilib, bir ikki oy bir muzika chaqirsak bo'lsam bo'larmi deb. Uni biladi, lekin buni haqiqiy bir muzika olat ekilib bir tetimliq xalq tetqidak bir chelish bu bir masala. Buni yani qilib o'lgis chalsakmi, balkim shu chag'ushiga ey to'pirayni mundaq chalsam bo'ladi deb. Yana bir kamyerim Yeni kamyerim bagajimi deb yana tilishni o'ylaydi. Chunki hamda bunday aytganda boshqa ellarda bir muzikani eng oz bo'lganda 20 yil, 30 yil kasb yurgandi. Biz bu yerda bir 5-6 yil o'rganib kelsak, dangdar shaxslarda qilimiz bilan ular ömrünün ahırız bir ömür çalışıyormuş kesip için. Meyli sanat kesip olsun, meyli başka kesipler olsun. Bunu ügeniyen çokum vaygat güzmen dep niyet bağlayan her kandak bir adam kırp ülgüçe. Naat küçük bellik bilen ügenge vaktimde bunu hakiki halık yaxşı kurdu. Ügeni güçümü özüdün özü suyunduğun gibi.
Abdursul ansam sizlardan bir yödi yo'nlab aka shunaqku. Yödi bo'lgan ekan cho'qim uning bir naqshchilari, muzikantlari bo'ldi shunaqku. To'g'ri. Shu yödi yo'nz haqida va shu yödi yo'nzdagi naqshchi muzikantlar haqida bir so'zlab beramsiz? Bo'ldi. Bizning bu yödi hamda 2017-yili qurilgan. Bizim bu yödide akordeon, ravab, dumbaq, gitar, hatta kufun içinde bazı bir xil çıktı. Şu dutta, tambur diyendek müzikler teşkil etken bulup, şirketlerindeki eçiliş, murasimleri, şirketinin to'lgan kuni, do'st birodarlarning to'lgan kuni yoki yiroq yaqindan kelgan mevalarni kutib olish qatorliq shu faoliyatlar bilan shug'ullanamiz. Ömercan, sizin programımıza hoş geldiniz. Sizin mundaq bir sualni so'rag'im kelyapti. Nurg'unlagan naqshchilarimiz bormi shu o'zininki naqsh jihatdagi talantini namoyon qilish uchun kechilik klublarda naqsh aytib xalqimizga ma'naviy jihatdan uzuq berayotgan yana sizlardek muzikantlarimiz bor. Naq maydon to'y-chaylarda naqsh aytib to'yninki yarishig'ini texima oshirib to'y-chaylarni qizitib kelayotgan. Undaq bo'lsa sizningcha shu klublarda naqsh aytish bilan to'y-chaylarda naq maydon shu muzik o'rindashninki qanday bir farqi bor? Endi buni to'xtalib o'tsak, klublarda naqsh to'lganda hozirgi bolalarning nurg'unlari uniga olib qoldi ovozni. Oningda sal haliqi ingspas chiqmaydi, bir xil ritmda chiqadi muzikalarchi. Naqshlar. Endi to'y to'kildaymiz, uningda hamda ba'zida o'zimizning kayfiyatiga boqadi, sorunni kayfiyatiga boqamiz. Ba'zi vaqtda o'zimiz o'ylagan ishni ayta olamiz, yaxshiroq chiqadi. Ba'zi vaqt ko'ngilgidek qilaman deb qilolmaydigan ishlarimiz bo'lib qoldi-chu. To'yning ishidami. Endi ba'zi naq maydon klublar bor hamda naq maydon muzika chalgan. Shuning hissiyatimi hamda bizning to'yga mangandek shu hissiyat tushalaydi. Ham naq maydon chalgan o'zining kayfiyati hamda sorunda shu yaxshi bo'lganda o'zimiz o'ylamagan yerdan yaxshi chiqadi bir kunisi. Ba'zi kunlari mijozimiz yo'q, holat topib qolsa sal yaxshi emasroq o'zimizga chalgan muzikamiz o'zimiz yuzlanmaylik esib qolamiz hamda. Ajabiga yaxshi chiqib deymiz. Uni men yaxshi qilay desakmi o hissiyat o'xshamaydi hamda. Shu hamda farq hamda naq maydonniki hamda lo'yin qilib uniga olib qolganga o'xshamaydi qaraq bir yeri bor hamda. Shu adash. Uning ustiga ham shu naq maydon muzika chelib xalq yoritish bektasi shu. Endi muzika chelib osmonga ya biraga qarab chaqlanmaydi. Birinchidan aytib o'tdi, yaxshi kayfiyat bilan yaxshi bir 3-4imiz chalamiz masalan. Ben naqsh to'lab qolmasam, o qaynang shu deb bir ancha-muncha bir kayfiyat ko'tarilgan esas qo'shib, yuqori kayfiyat bo'lishi kerak. Yuqori kayfiyat. Andaki biz degandikin, to'ydagi boshqa bolalarmi biz bilan havu deyish bir do'st bilan u to'y biz o'ylagandimi yaxshi to'y bo'lsa-da, o bir mangulik asl bo'ldi hamda. Bunda holat ma'non gap. Undaq bo'lsa Abdursul bugun bizning programmamiz qanday bir ko'ngil so'g'anlarni olib keldinglar? Men mush og'aynam bilan shu yerdagi bolalarni butun ish naqsida 80-yillardagi ustozimiz Aziz Mahmud o'qigan nadir naqshlardan chatbiq qilib keldim. Dikerdi, kaktüs ayrı dikerdi. Bulbul ayrı dikerdi, kaktüs ayrı dikerdi. Orta küllük alemde kim muradıma yetti, kim muradıma yetti. Alemde kim muradıma yetti, kim muradıma yetti. Oy ay camanım, oy yar camanım, oy ay camanım, oy yar camanım.
ben sana teşnayarım. Canlı canlı gül yarım, ben sana teşnayarım. Kilip kalktı, gülle çılgan okşaydı. Bulbula kilip kalktı, gülle çılgan okşaydı. Könlüm açılıp kalktı, yarın gelgen okşaydı. Yarın gelgen okşaydı. Könlüm açılıp kalktı, yarın gelgen okşaydı. Yarın gelgen okşaydı. Oy ay camalım, oy yar camalım. Oy ay camalım, oy yar camal ya. Canlı canlı gül yarım, ben sana teşnayarım. Canlı canlı gül yarım, ben sana teşnayarım. Serde canime yolga çıktım seferye. Ettigende serde canime yolga çıktım seferye. Koyal yeğeni şiltim, vay şiltim, aldı yarım Ürümçi şehirde. Koyal yeğeni şiltim, vay şiltim, aldı yarım Ürümçi şehirde. Ey, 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 esire çekti.
Yödüyünüzkiler bilen bile tolumun coşkun boğan bir numunu öpkepsizler. Tolumu huzurlandık, rahmet sizlerge. Rahmet sizge, rahmet. Abdursul, Ömercan, sizler bizden programımızı katlaşıp oldurupsizler. Programımız yolu koyulup hazırlıkça nurgun dostlarımızınki kıymetli teklif fikirlerini berişige ve şundakla yaktırıp körüşige müyesser buldu. Bugün sizlerden soraydığım, bizden şu programımız qarta qandaq bir teklif fikirleringlar, köngül sözleringlar var, şu yaxta bir sözlep bergen bolsanglar, ekran aldaki dostlarımız bilen tan ortaklaşsak. Buldu bu Tarnavas programmasına ait yaxşı səni boptu. Bu müşdaq sənləndiki davamlıq muntsumlaşıp davamlıq müşdaq eparisi için ondan ümit qılman. Müşü Tarnavas programmasındaki texmi mol, texmi məzmunluq yaxşı program buluşunu çünkü ondan ümit qılman. Rahmet sizge biz hem sizinki yödüyünüzdeki bunundan keyinki sanat hayatınki texmi utuqluq, qalbilik buluşuğa hammalarninki turmuşuğa bəxet, xatircamlik, xoşallik tilaymiz. Rahmet sizlerge. Rahmet sizge. Salam ekran aldıdaki azizlar. Vaqt münasibeti bilen Şinjan Könek Pen Texnik Çeklik şirketi Körgü Media işxanası tarqatqan Şinjan Saray Yemek İçmek Mülazimet Çeklik şirketi tajdarlıqıdaki Tarım Navası programımızını müşerdə axırlaşdırış aldı turupdimiz. Ekran aldıdaki dostlarımızdan Tarım Navası programımızını yaxtırıp körüşünü ve şundaqla qimmatlik teklif fikirlerini berişini çin dilimizden ümit qılmız. Ve yine şundaqla programımıza qatnashish arzuyu bar dostlarımızını çin qalbimizden teklif qılımız. Kelerki sandaki programlarımız texmi rangdar, texmi sarxil. Men sizlarni Tarım Navası programımızda saqlayman. Kelerki sandaki görüşkicha aman bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh. Xayr xo'sh.